Assalomu alaykum. Gulzor oralab bordim va qurigan gullarni ko'rdim. Shundan so'ng tog' qaychini olib, qurigan gullarni kesishga tushdim. Aslo buni kesa ko'rmang, bu nasl beruvchi gul. Bu qurigan gul gullarning onasi. Bu pishib yetilgan va vujudida urug'lagan farzandlarni ko'tarib biroz tolgan. Shu onda bu onani bahorga qadar onalik ta'tiliga chiqarishga qaror qildim. Tog' qaychini ham bir nafas dam olsin deb gul ortidagi baqlajonlar dunyosiga ham e'tiborimni qaratdim. Ohista qadam ila baqlajonlar saltanatiga kirib bordim. Yana qaychini ishga solib, u saltanatning oromini buzdim. Ayni peshinda menga o'xshab g'ayrat bilan yurgan shovvozni ko'rdim. Oftobda u qoraygandan xafa edi va u mendan salqinlatib kelishimni so'radi. Bu holatdan ta'sirlanib qaychini ishga solib, bandidan yulib oldim. Albatta ikkita yaprog'i bilan. U juda ham xursand edi. Bilardiki, Zilol suv uni kutmoqda edi. Baqlajonni kutib paxta gulli kopcha shartta suvga tushib oldi. Baqlajon esa mazza qilib yuvinib ham oldi. Sergib olish uchun jumaka osilib orom oldi. Yaxshilab joylashib olgan bo'lsang, qog'ozimdan dasturxon solib, undagi ranglarim ila seni mehmon qilayin dedim. Kel bir rasming chizaman. Shoshmay, odob bilan o'tir. Ana shunday boshladik. Qora qalam bu kuygan bag'ringni tilmasin deb birato'la mo'y qalamda ohista silayman. Qozonga tushib mazali taom bo'lishingga oq yo'l tilayman.